Самойка ochish rejalashtirilgan joyga самойка binosini qanday o'lchamda qurish kerak? Qurish davomida xato qilmaslik uchun nimalar inobatga olinishi kerak? Kanalizatsiya qanday bo'lishi kerak? Самойка apparatlari o'rnatilgunga qadar nimalarni tayyorlab qo'yishingiz kerak? Самойка ni komplektiga nimalar kiradi? Hammasi haqida batafsil. Fundament quyishdan oldin o'lchamlar aniqlashtirib olinadi. Avtomobil yuvish joyi 5 metrga 6 metr, apparatlar turadigan texnik xona 2 metrga 6 metr bo'lishi kerak. Shundan keyin fundament ustiga blok g'ishtdan yoki yengil konstruksiyadan devor ko'tariladi. Devor balandligi 3 metrdan 3,5 metrgacha, traktor yoki maxsus texnikalar ham kirishi kerak bo'lsa, 4,5 metrgacha bo'lishi kerak. Lekin traktor va boshqa og'ir texnikalar yerdagi betonni tez shikastlashini inobatga oling. Devor bitgach, suv oqib ketishi uchun kanalizatsiya hovuzlari va ariqlar qilinadi. Endi мойка tomini yopsa ham bo'ladi. Yengil konstruksiya eng arzon va tez bitadi. Tomni oldingi shapkasini uzunroq chiqarsangiz, yana ham chiroyli chiqadi. Мойка tomini yopayotganda 3,5 va 2,5 metr masofalarni belgilab, profil qoldirib ketishni unutmang. Bu profilga мойка konsollari qotiriladi. Profil o'lchamlari videoda ko'rsatilgan. Shundan keyin yerlar va kanalizatsiya hovuzlari стяжка quyib betonlanadi. Hovuzlar va ariqchalar usti temir panjara bilan yopiladi. Panjaralar мойка ga kelgan avtomobilning og'irligini ko'tara oladigan bo'lishiga e'tibor bering. Endi мойка binosining ichiga o'rnatiladigan narsalarga o'tamiz. Bu ham juda muhim. Bitta yoki osmos apparatingiz bo'lsa, ikkita 1 tonnalik Yevrokub bochka u yerdan 2 metr balandlikda o'rnatiladi va bu bochkalarga suv ulab qo'yiladi. Shuningdek, bu texnik xonaga 3 faza 380 volt tok olib kirilib, elektr щит dagi 3 fazali avtomatga ulab qo'yilishi kerak. Va nihoyat бот мойка ning komplektiga nimalar kirishini ko'ring. Bungacha sizning мойка binoyingiz mana shu ko'rinishga kelishi kerak. Biz бот мойка ni dastlab motor, pompa, силовой щит va gidrosistemadan iborat qismini olib borib ulaymiz. Bochkadan apparatgacha bo'lgan barcha trubalar va avtomatdan мойка gacha bo'lgan силовой kabellar bizning hisobdan. Shuningdek, har bir boksda ikkitadan bo'ladigan magistral shlanglarimizni ulaymiz. Ikkitadan konsollarimiz qotiramiz va pistolet shlanglarimizni ulaymiz. Ikkita pistoletimizni qotiramiz. Zanglamaydigan po'latdan qilingan pistolet tutqichlar va albatta бот мойка boshqaruv pultini qotiramiz va poli qistirgichlarni qotiramiz. Agar siz premium yoki turbo apparat olsangiz, автопауза komplektida bo'ladi. Texnik xonaning oldidagi xonani avtoshampunlar uchun ombor yoki avtodo'kon yoki boshqa maqsadda foydalansangiz bo'ladi. Бот мойка komplektida yana nimalar borligini bilish yoki xarid qilish uchun esa quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.